1 oktyabr. Mana qaranglar, birin ketin klientlarimizga komplektlar qilib berishda davom etyapmiz. Mana ertalabdan ishlarimizni boshlab oldik. Mana yana bitta klientimizga shunaqa итальянский model 12 talik komplekt bogemalarimizdan qilib beryapmiz. И bu yoqda shunaqa moslab сервировка lar qilib beryapmiz. Qaranglar, сервировка mizni asalligini, bu choyniklarni ko'ryapsizlarmi? Прям vau deydigan darajada. И Fujer, Martinka ikki xil modeldagi итальянский печеница larimizdan, shunaqa подсвечник larimizdan xarid qilib oldilar клиентка miz. И bunga moslab, qaranglar, shunaqa завтрак набор larimizdan ham xarid qilib oldilar. Qaranglar, qanaqa asal европейский turadi stolinglarda, shundoq uylarni вид ini ham ochib beradi. Mana bittalab ko'rib, tekshirib olishyapti. Qalay, yoqdimi o'zinglarga? Yoqqanidan xursandmiz. Xayrli bo'lsin, ilohim yaxshi kunlaringlarga ishlatinglar. Sizlar ham kelinglar, hammanglarni Bogema 012 do'konimizda kutib qolamiz. Har bitta niyat qilgan insonlarga eng kamida shunaqa komplektlar qilish nasib qilsin.